Assalomu alaykum. Ushbu video darsda biz inson bosh suyagi sculpting jarayonini davom ettiramiz va ushbu obyektimizda detalizatsiya jarayonini bajarib o'z yakuniga yetkazamiz. Unday bo'lsa, ishni boshladik. Birinchi bo'lib, biz hozir move brush yordamida inson bosh suyagida joylashgan teshikchalar shaklini chiqarib olamiz va ushbu teshikchalardan bizda nerv tolalari o'tgan bo'ladi. Endi esa DEM standart brushini yoqib olaman va Ctrl D tugmasini bosish orqali ushbu obyektimda subdivision qatlamini bir pog'onaga ko'tarib olaman va poligonni ko'paytirib olamiz. Va DEM standart brush yordamida bosh suyagida joylashgan suyaklar birikishi natijasida kelib chiqqan yoriq izlarini shaklini chiqarib olamiz. Endi esa pinch brush yordamida biz peshona qismida joylashgan, ya'ni ko'zning ko'z olmasi yuqorisida joylashgan birozgina qirrali shaklni chiqarib olamiz va ushbu brush yordamida ko'z olmasi aylanasi bo'yicha ham birozgina ishlab beramiz.
pastki jag suyagida ham ushbu brushni ishlatamiz va qirrali shakl izini chiqarib olamiz. Endi esa standart brush yordamida detalizatsiyani davom ettiramiz. Dem standart brush yordamida pastki hamda yuqori jag' suyaklaridagi tish orasida joylashgan chuqurlik izlarini chiqarib olamiz. Dem standart brush yordamida, ya'ni bosh suyagining yuqori qismida joylashgan miya chanog'ini o'rab turuvchi suyaklar birlashishi natijasida kelib chiqqan yoriq izlarini shaklini chiqarib olamiz.
Clay Builder Brush yordamida boshning orqa qismida joylashgan ushbu chuqurlik shaklini ham chiqarib olamiz. Endi esa simetriyani o'chirgan holatda men boshning o'rtasida joylashgan ushbu yo'nalishni izini chiqarib olaman. Clay Builder Brush yordamida ozgina ishlab beramiz va biz so'ngida birozgina asimetriya, ya'ni nosimetriya shaklini chiqarishimiz uchun simetriyani o'chirgan holatda detalizatsiya berishni davom ettiramiz. Endi esa ushbu obyektimiz yuzasi juda ham silliq, lekin aslida hayotda bu darajada silliq bo'lmaydi. Aslida notekslik bo'ladi va mana shu notekslik shaklini chiqarib olishimiz uchun biz surface bo'limiga o'tamiz va mana shu yerdagi noise tugmachasini bosamiz va bizda yangi noise maker oynasi ochiladi. Bu yerdagi navigatsiya ham xuddi ZBrush sahnasidagi navigatsiya singari ishlatiladi. Obyektimizni yaqinlashtirib olamiz va noise scale slider orqali birozgina shaklini kattalashtiramiz va o'zimizga kerakli holatda to'g'irlab olamiz. Hamda OK tugmasini bosamiz. Ushbu ko'rib turgan notexligimiz, ya'ni noizimiz bizlarda hozircha preview holatida, ya'ni bizga shunchaki ko'rinib turish holatida turibdi. Buni biz obyektimizga tasdiqlashimiz uchun apply to mesh tugmachasini bosib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi esa xuddi shu amalda pastki jag' suyagida ham qaytadan takrorlab olamiz. Noizni kattaligini birozgina ko'taramiz va kerakli shaklda to'g'irlab apply to mesh tugmachasini bosib qo'yamiz. Endi esa biz bosh suyagiga hamda tishlarga rang hamda materiallarni berib render tugmachasini bosamiz. Birinchi bo'lib tishlarni tanlab olamiz va bu yerdan biz skin shade materialini tanlaymiz. Gradientda esa bizda asosiy rang oq rangda bo'lishi kerak. Endi esa biz ham rangni ham materialni berishimiz uchun
yukarıda joylashgan mRGB kanalını yoqib qo'yamiz ve menyular qatoridan color bo'limiga o'tib, bu yerdagi fill object tugmachasini bosib qo'yadigan bo'lsak, ushbu obyektimizga, ya'ni talab turgan tish obyektimizga ham material, ham rang kanallarini tasdiqlab bo'yab beradi. Endi esa bosh suyagini rangini birozgina to'g'irlab olamiz. Hamda ushbu obyektimizga material matcap gray materiali, ya'ni standart material holatida qoladi va color menyusini açıp fill object tugmachasini bosib qo'yamiz. Takroran pastki jag' suyagida ham fill object tugmachasini bosib qo'yamiz. Endi esa BPR render tugmachasini bosib so'nggi natijani ko'rishimiz mumkin. Shuning bilan biz inson bosh suyagini sculpting qilish jarayonini o'z nihoyasiga yetkazdik. Darsda ko'rsatilgan jarayonni o'zingiz albatta bajarib ko'ring. Salomat bo'ling.